Ana mahkam mahkam bayroqqa endi oling balon mahkam bo'ray. Tuya toyi bilan mahkam. Ana halollay, halollay, halollay balon, halollay. Ana mahkam bo'ling balon. Mahkam bo'ray. Davlatdagi marra salomlari. Boris bir toy bir tona qaytish, bir tuya bir toy balvonlar. Qozog'iston, Qoraqo'prik, Baxtibek, Baxt polvon. Baxt polvon. Qozog'istonni polvoni, mashhur polvonlarimiz. Baxtibek polvon. Baxtibek polvon. Qoraqo'prikning polvoni, Qozog'istonning polvoni. Dilshod Xo'ja akamiz otimi? IKTdan Toshkent IKT Dilshod Xo'ja akamiz otlari bilan Dilshod omadini bersin. Baxt polvon yuqori marramizga bir tuya, bir toyga omadini bersin. Qozog'istonning polvoni Baxt polvon bering salomini. Bir tuya, bir toy. Qozog'iston mashhur polvonlarimizdan İkata, Dilshod Xo'ja aka, Sherzod bo'y akalarimiz otlar bilan tashladi. Dilshod Xo'ja akamizga ham bir tuya salom keldi.